Assalomu alaykum. Hurmatli obunachilar, bizdan ko'pchilik planshet so'rashadi va planshetda ham har xil bo'ladi. iPadlar bilasizlar 1000 dollardan qimmat bo'ladi. Ekrani ham 144 GHz bo'ladi, javob bo'lsa. Men sizlarga Xiaomi Pad 6 144 GHz Xiaomi moshni planshetni 8256 4 stereo dinamiklar bilan jihozlangan. Dizayni esa xuddi flagman telefon Xiaomi 13 bilan bir xil ishlangan ajoyib usman planshetdi. Video boshlanishida chegirmaga qo'yib beraman. Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar, House Mobile'da. Bugün kelgan tovarlar bilan sizlarni batafsil tanishtirib o'taman. Albatta bu smartfon sizlarga, bu planshet sizlarga 370 dollarga emas, atiga 275 dollar evaziga yangisini olishlari mumkin. Deyarli yangi Dolby Atmos audio sistema. Bundagi audio akustikani eshitib ko'rganlaringizdan keyin his qilasizlar. Haqiqiy moshni planshet, iPadlarga ham, Samsunglarga ham choyni chizib yuboradi, xudo xolasa. Ideal holatda. Ham ekranlari ham vahshiy qulayni ishlaydi. Qaranglar tezligini. Xo'p, hurmatli obunachilar, keyingi modelimiz esa Samsung tarixidagi eng tezkor protsessor bilan jihozlangan Samsung S23 modellarimiz. Ideal holatda, korobka hujjatlari, salafarlari olinmagan yangi holatda 545 dollarga, hurmatli obunachilar, olinglar, foydalaninglar, baraka topasizlar inshaalloh. Keyingi variantimiz esa S23 Ultra, mana yangi de holatda, salafan holatda. Xo'p, buni narxi sizlarga 760 dollarga 256 12 operativ pamyatga ega. Va ko'pchilik bizdan so'rashadi gamerlarga 11T, Xiaomi 11T mana. Ideal holatda 8 ga 128 tali narxi 229 dollarga. Keyingi modelimiz sizlarga ham hayratga soladi. Redmi Note 12 Pro Plus 5G. Bu hozirgi zamonda eng kuchli telefonlardan biri hisoblangan. 120 vatli adaptor bitaniyalari komplektida bor, xudo xolasa inshaalloh mana. 120 vatli. Mana 120 vatli adaptor pitaniya bilan telefon 17 daqiqada 100% zaryadlana oladi va 1 kun davomida bemalol ishlay oladi. Ham kuchga ega bo'lgan quvvatli batareya bilan jihozlangan 12256lik. Narxi esa sizlarga 262 dollar qilib beraman, hurmatli obunachilar. 350 dollardan qimmat turadi, yangisi bilasizlar. Qo'limda A34 modellarimiz yangi de holatda, deyarli ishlamagan, deyarli narxini sizlarga chegirma qilgan holatda 215 qilib beraman. Mana 2 kun ishlagan edi, yangi holatda, salafan holatda. Mana foydalansa bo'ladi ham narsa. Keyin operativkasi 8-lisi. Endi men sizlarga Vivo modelini ko'rsatib beraman. Qaranglar, qo'limda vashi krutoy model. Vashi Amazon narxiga qaranglar mana. Kompaktli model, 8 ga 128 tali, ideal holatda. Narxini sizlarga chegirma qilgan holatda. Xo'p, 210 dollardan qilib beraman, hurmatli obunachilar. 210 dollar emas, qaranglar, men chegirma qildim sizlar uchun 175 dollarga, hurmatli obunachilar. Olinglar, baraka topinglar mana. 260 dollarlik telefon bo'lsa. Xo'p, endilikda hozirgi vaqtda bilasizlar, Note seriya olmoqchi bo'lganlar juda ham ko'p va hichamroq Note seriya bormi deysizlar? Mana sizlarga Note seriya. Mana salafanlari olinmagan yangi Note 10larimizni 210 dollardan qilib yubordik. Olinglar, baraka topasizlar. Qirrali uslubda ishlangan, ishlashlar o'chin plavni ishlaydi ham. Juda ham zo'r smartfonlar mana. Keyingi variantlarimiz esa LG Velvet smartfonlarda salafanlar olinmagan, yangi saqlangan, mana oqlari, xohlasalar qora ranglarini ideal holatdagilarini sizlarga taklif etamiz va bu smartfonlarda hammasi A+ varianti va bu smartfonlar sizlar uchun eng arzon narxlarda 165 dollardan 8 ga 128 tali katta va yorqin, tezkor, yoqimli, xavfsiz bo'lgan OLED displey bilan jihozlangan ideal smartfonlar, juda ham arzon narxda. Olinglar, baraka topinglar inshaalloh. O'tgan safar videomda trendga tushib ketgan zumrad yashil rangdagi S22 Ultra'ni salafanlari olinmagan yangi holatda, klassik uslubdagi mana salafan holatda, to'lin oydek oq rangda salafan holatda sizlarga qaysi rang ko'proq yoqdi? Hammasi yangidek A+ va yangi salafanlar ham shunday turibdi. Telefon olganga yarasha shunaqangi A+ telefon olsalaringiz inshaalloh baraka topasizlar. Bu smartfonlar qiymati juda ham qimmatbaho turadi. Bizda eng arzon narxlarda A+ lar olasizlar. Xudo xolasa bizda bitta afzallik jihatimiz, bizda har doim A+ tovarni siz xohlagan rangda eng qulay narxlarda 560 dollardan taklif etaman bu smartfonlarni. Inshaalloh bizda yutug'imiz, bizda afzalligimiz har doim ideal smartfonni xarid qilish va har doim topish imkoni borligi sizlarda. S21 Ultra ham salafanlari olinmagan ko'rinayotgan bo'lsa, yangi holatdagilari kirib kelgan. Xohlasalar titaniy kumush rangda, xohlasalar qora ranglarini sizlarga 400 dollardan qilib beraman, hurmatli obunachilar. Keyingi variantlarimiz esa Note 20 Ultra smartfonlari.
yangi deb bronza ranglar mana yangi holatda saqlangan smartfonlar sizlar uchun muntazir. Bu smartfonlar narxini sizlar uchun chegirma narxlarda 380 dollardan A+ variantlarini taklif etaman. Keyin esa yana islomiy yashil rangda ishlangan, yondagi plyonkalar olinmagan, o'zimiz operatorlarimiz ham shu telefondan ishlatishadi. Bu smartfon sizlarga qulay narxlarda atiga 380 dollardan ba'zi rasetkalarini keng assortimentda sotuvda bor inshaalloh. Bemalol zakaz beringlar inshaalloh baraka topasizlar. Xo'p, keyingi modellarimiz esa ilk bor 100x'li kamera bilan jihozlangan 108 megapiksellik kamera. Sami Mushni juda ham bagati smartfonni sizlarga keng assortimentini, kamera modullari ham qaranglar, hammasi cho'tki, qaranglar, hammasi cho'tki mana ko'rsatayman, hammasi mana. Ko'rinayotgan bo'lsa, telefonlar yangi deb bo'ladi. Anaqa tushib ketgan, chaqa-chuqasi bo'lmaydi. Olasizlar, ko'ngillaringizga o'tirgan holatda, baraka topgan holatda ishlatasizlar. Uzoq yillik tanlov bo'ladi. Siz uchun kerakli hamma imkoniyatni keragidan ortiq taqdim etadi. 12256li Snapdragon 865. Dinamik AMOLED 120 GHz 5000 amperli batareya. Xullas, mukammal segmentdagi smartfon sizlarga qulay narxda atiga 319 dollardan taklif etaman. Va S15'den arzon narxga yangi deb saqlangan S20 Fan Edition Galaxy fanatlari uchun chiqqan. Orqalari avanli, qo'lga elegantni o'rnashadi. Yarim tun ko'rinishga ega bo'lgan qora rangda va ekrani tekis 120 Hz'lik tezkor displey, Snapdragon protsessor, xullas mushli smartfonni 199 dollarga taklif etaman. Bilasizlar, bitta rang ko'rsataman. Bu rang lavanda rang deyiladi. S21 Violet rangi, bu fioletiy rang desam bo'ladi. Yarim qaray, kamera modullari telefonni o'sha hoshiyalarga moslashgan, juda ham jozibali qilib ishlangan. Bunaqa kamera modullar faqatgina S21 ga xos bo'ladi va bizda qora ranglar bilan mana ideal holatda kalitsivada kelgan mana. Salafonlarni ko'rsataydi mana. Salafonlar olinmagan. Yangi holatda S21larda 275 dollardan olasizlar, vaqti cho'tki bo'ladi. Olimni mana baraka topadigan smartfonlar inshaalloh. Endi kompaktni smartfonlar ko'rsatib beruvlar. Kompaktni, elegantni dizayn. S10e 150 dollar evaziga flagman telefonlarda eng erkatoy modeli xicham ishlatishga plan ishlangan Sami Mushni smartfonni 150 dollar evaziga olinglar, baraka topinglar inshaalloh. Shunaqangi noyob smartfonlarda, noyob ranglari har doim House Mobile'da keng assortimentda nalichida bor inshaalloh. Va S20 haqida gap ketadi. Endi mana kompaktni smartfon deyilganda birinchi o'ringa S20ni qo'yamiz, chunki bu smartfonga teng keladigan smartfon o'zi bo'lmaydi. Juda ham mushli smartfon, 12 plus 8 RAM, 128 xotira va qo'lga elegantni o'rnashuvchi bu smartfonni siz azizlar uchun eng qulay narxlarda taklif etamiz. 230 dollardan qilib beraman, hurmatli obunachilar. Endilikda men sizlarga to'lin oydek oq rangda Samsung A12 modellari, ekranda zavodsk laminatsiyalari, yuqori qismidagi laminatsiyalar olinmagan, yangi juda ham ajoyib uslubda ishlangan A82lardi. Oq rangi va shunaqangi lavanda ranglarini mana qaranglar, rangini qaranglar, ko'k rangga o'xshaydi. Och moviy osmon rangga o'xshaydi. Bu ranglar juda ham neobiknaviy ranglar. Bular narxini 189 dollar evaziga yangi deb holatdagi lanslarga taklif etaman. Xudo xolasi A82ni bunaqa assortiment faqatgina House Mobile'da bo'ladi. Va Note ga yana qaytamiz. Note ga mana hozir oladigan holatda salafonlar olinmagan yangi holatda mana ko'rib turganlar endi. Bu bronza rang, bu faqatgina Note 20 ga xos bo'lgan rang. Ajoyib uslubni sizlarga taqdim etaman. 248 dollar evaziga o'z vaqtida 1000 dollardan qimmat bo'lgan, ekranlari tekis, plan ishlaydigan juda ham mushli smartfonlar. Olinglar, baraka topinglar, haqiqiy zo'r smartfonlar inshaalloh. Xo'p, keyingi modellarimiz esa legendarni modelda afsonaviy S15G smartfonlari mana. Koreyski modellarda sotilishining asosiy sababchisi, asosiy omili albatta bu S15G deb qo'rqmasdan ayta olaman, chunki S15G larga Dubai versiya chiqqandan buyon buni savdosi juda ham yurib ketdi. Buni programmalarni Dubaiyski qilib cho'tki qilib beramiz. Buni keyin Dubaiyski versiya qilingandan keyin svyazlari cho'tki bo'ladi va virus tushmaydi va xohlagan joyida antennasini zo'r ishlab berishga garantiya beramiz. Batareykasi ham mushli bo'lib qoladi va buni hamma rasetkalari kalitsivada bor. Xohlasangiz gold rangda, xohlasangiz qora, aura blue, hamma rasetkalarini A+ variantlari, yangi variantlari bor inshaalloh. Bunaqa S15G, hozir mana S15G ko'p joyda reklama qiladi. Ko'p joyda bor, lekin men aytayotgan, men berayotgan telefondan O'zbekistonda sanoqliq bor. Bo'lsa ham bunaqa narxda yo'q, 210 dan qilib beraman, hurmatli obunachilar. Bularda axolatlar 200 dan 195dan ham bor, lekin men berayotgan telefonlar yangi, nuqtasi yo'q. Shunaqangi ideal holatda borganda
ko'ngillaringiz mamnun bo'ladi xon smartfonlar inshaalloh. Va bu har bir smartfon uchun brendli garantiya talonlarni yozib beramiz inshaalloh. Biz bu garantiya talonda o'zimning shaxsiy nomerim bor. Har qanday muammoni o'zim shaxsan eng tez fursatda hal qilib beraman inshaalloh. Bizda nazorat bo'limi, bizda pochta bo'limi, zakaz berasizlar, oldindan to'lov qilmaysizlar, borgandan keyin qilib berasizlar. Biz afzallik jihatlarimiz va nazorat bo'limi tun kun sizlar xizmatlaringizda bo'ladi. Har doim sizlarni rozi qilishimiz uchun qo'limizdan kelguncha hamma imkoniyatlarimizni ishga solamiz. Albatta sizlarni rozi qilamiz. Hop, keyingi modellarimiz esa 32'larimiz bor. Modni dizaynga ega bo'lgan, katta operativni pamyat, kuchli xotiraga ega bo'lgan, to'rga 128 sonli, 5000 amperli batareya, $137 taklif etaman. Juda ham zo'r smartfonlar va eski modellarni ko'rsatdim, mana ideallarini ko'rsatdim. Endi mana sizlarga 21 plus ko'rsataman mana. Salafallar olinmagan, tim qora rangda bo'ladi mana. Yangi holatda $299 8756li, yangidagi holatda bo'ladi. Olinglar buni ham baraka topadigan smartfon. Haqiqatan mushli smartfon. Endi qo'limda zamonaviy ranglarda ishlangan. Bu zamonaviy uslubdagi smartfonni $140 M23 modellarini sizlarga taklif etaman. Haqiqatan mushli smartfon. Bugungi kun davomida juda ko'p sotdik, juda ko'p zakaz tushdi, Xudoga shukr. Sizlar ham zakaz beringlar, baraka topasizlar inshaalloh. Telefon ko'pligidan o'zim ham adashib ketib qolyapman. Sizlarga aytmay ketgan smartfonlarimni qo'ng'iroq qilsalaring, biz operatorlarimiz kun davomida sizlarning xizmatlaringizda bo'lishadi. Yana bitta afzallik jihatimiz, bizda 24 soatlik operatorskiy tizim mavjud. Biz har bir vizitni beta'tibor qoldirmaymiz inshaalloh. Sizlarni rozi qilganimizdan biz mamnun bo'lamiz. Maqsadimizdan sizlarga sifatli mahsulotlarni qulay narxlarda ishonchli sifatli tarzda yetkazib berish bo'ladi. Qo'limda Note 8 modellarimiz. Note 8 da har doim men boshqa ranglarini blue, oq, qora ranglarni aytaman, lekin gold rangi bir keladi, bir ketadi. Ulgurgan ulgurib qoldi. 2 dona qo'limda yonayotgan Note 8 larimiz bor $150 va buni akasi hisoblangan Note 9 larimiz bor. Yangi de holatda bu smartfonlarimizni siz azizlar uchun $165 mana. Yangi mana bo'lsa shunaqasini olish kerak Note 9 da. Qaranglar, bitta nuqta yo'q, chotki holatda. Endilikda sizlarga iPhone 11 Pro 256'lik 2 dona kariyadan keldi. Yangi de holatda mana qora va green rangda. Xo'p, narxlarini 335 dan qilib beramiz inshaalloh 256'lik ideal holatda. Va bizda Note 11 Pro li, Redmi modellarimiz va bugungi trading bo'lgan smartfonlar, shunaqangi qiziqarli smartfonlar juda ham katta assortimentda. Kun davomida Telegramda alohida iPhone kanalimiz bor, alohida Samsung Android kanalimiz bor. Kunda olmadı bular ko'rib borsalaringiz inshaalloh juda ham arzon narxlar taklif etaman va bizni Telegram orqali kuzatinglar, bu juda ham foydali bo'ladi. Instagram orqali kuzatsalaringiz ham Instagramda zo'r konkurslar, zo'r chegirmalar, zo'r o'yinlar o'ynaymiz inshaalloh, albatta qiziqarli bo'ladi. Bizning ijtimoiy tarmoqlarni barcha auditoriyamiz xudo xolasa bizdan mamnun va bizni barcha ijtimoiy tarmoqlar orqali kuzatinglar. E'tiborlaringiz uchun rahmat, salomat bo'linglar.